qilyapti? Mutlaqo hech nima. Toshlar qani? Shu atrofda bo'lishi kerak, lekin aniq bunday emasligiga ishonchim komil. Demak, shu tarzda davom etamiz. Bu tuzoqligini bilasan-ku. Ha, lekin endi menga baribir. Yaxshi. Demak, fikrimiz bir ekan. Kelinglar, bu galuni chinakamiga o'tiraylik. Mag'lubiyat alamiga chidab yasholmabsiz-da. Xo'sh, nima topdingiz? Tag'in qarshimdasiz. Borliqning teng yarmini butkul yo'qotsam, qolgan ikkinchi yarmi farovon hayot kechiradi deb o'ylagandim. Lekin buni imkoni yo'qligini ko'rsatib qo'ydingiz. Toki bo'lib o'tgan ishlarni unutmaganlar tirik ekan, hamisha ular uchun intiqom olishga shay bo'lgan qasoskorlar paydo bo'laveradi. Ular qarshilik ko'rsatishadi. Hamisha. Ha, biz shunday o'jar mavjudotmiz. Minnatdorman. Chunki siz nima qilishim kerakligini ko'rsatib qo'ydingiz. Men borliqni so'nggi zarralarigacha yo'q qilaman. Keyin esa sizlar yiqqan toshlar bilan yangi olamni yarataman. Farog'at maskanini. Nimani yo'qotganini bilmaydigan, faqat topganidan xabardor bo'lgan borliqdan minnatdor bo'laman. Qani boshladik. Bunday bo'lmaydi. Buni men hal qilaman. Negaki hech biringiz tirik qolmaysiz.